Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun 2023-yil 23-aprel, yakshanba kuni, Sergeli mashina bozori Bay kompaniyasining Beijing A7 modeli chiqib keldi. Qarindoshimga qarab turadim. Tezakkari 450 km yuradi, 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Probegi bor. Hozir probegini ham ko'rsatib o'taman. Elektromobilimizda razmeri xuddi Malibu'dek ko'rinishi. Mana shu yerdan 220 darajaga shu yerda joylashgan. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Juda ham chiroyli ishlangan. Salonni ham ochib ko'rsatib o'taman. Mana salon. Tepede panorama lyuk. Hem çiroyli ishlangan o'rindiqlarimiz eko koja. O'rindiq pastda chexollari bor, hamma yog'i bor. Rul, multirul. Bu yerda 12 kilovatlik 2 ta USB port bor. Bu yerdan radio hamma yog'i boshqariladi. Start stoplik. Mana skorost. Bu yerda stakanlik, ikkita ruchnoy avtohold. Bu yerda bar. Barachok hamma yo'g'i bor. Konditsioner, pechka hamma yo'g'i bor. Hamma narsani ko'rsatadi. Mana bu yerda tablo. Bu yerda oynalar, bakoy oynalar direografiya qilish. Bagajni ochish narxi 26 000. 26 000? Yili 19. Narxi 26 000 dollar. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Bu navorot qilingan. Navorot qilingan deganda ichiga yana narsalar qo'shilgan. Masalan, orqasida planshetlar qo'yilgan. Ikkita planshet bor. Type C port bitta, o'rtada advokat degan bor. Mana ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli mehr berilgan. Egasi rasa mehr bilan qilgan ekan, hech qayerda kraskasi yo'q. Yaxshi holatda saqlangan. Mashina. Mana bagajı. Burada GM King. Pastı. Hemen yol var zapastı. Zaryatçık. Aptiçke hemen ortaları var. Murojaat üçün telefon rakamları 90-349-52-67. Probegi kançaydı? 19 000 probeg yurgan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 90-349-50-60.